Farzandni orzusi uy solish, dunyo topish, obro', mansab, shon shuhrat ilinjida o'z oldiga maqsad qo'yar ekan. Afsuski, onachi, ona so'nggi nafasigacha faqat bolam, bolam deb qora sochlariga oq oralatar ekan. Do'stlar, bu umr kapalak hayotidek o'tib borar ekan, sochga qirov oralab ko'zdan nur olib ketib qoladi. Bu she'rim nazardan chetda qolgan ona holiga bag'ishlandi. Ona, ona sochlaringga oqlar oralab, yuzingga ajinlari tushib qolibdi. Nursiz ko'zlaring yuragim poralab, ko'z oynakni ber deb qarab turibdi. Eh, sho'rlik o'g'lingni holini ko'rgin, umring o'tganini bilmay qolibdi. Negadir yuzingda shodlik yo'q, g'amgin. Bildim men shodliging o'tib ketibdi. Nazar solgan edim holingga shu kun, kun ora tobing bir qochar bo'libdi, o'tkazar bo'libsan dard ichra har tun. Noshud o'g'ling buni bilmay qolibdi. Qanday farzandsan sen, qanday o'g'ilsan? Shu she'rim o'zimga loyiq bo'libdi. Xursandbek muzlagan qalbi bir ko'rsan, onangni yuzidan yoshlik ketibdi. Dunyo ishlarini qo'ya tur chetga, eng shirin baxtingni topa olmaysan, so'ng oh urib o'zing urgandan o'tga. Ona deb bir kalom ayta olmaysan. Ona deb bir kalom ayta olmaysan.